g'iybat qilgan odam bilib qo'ysinki, bilib qo'ysin, o'zi g'iybat qilgan odamni o'shaning g'iybati tufayli g'iybatchini savobini g'iybat qilinganga olib beriladi. Oxiratda sen buni g'iybat qilding, buni haqqi u dunyoda senda qolgan, endi seni savobini bunga olib beramiz deydi. Agar deydi g'iybatchini savobi bo'lmasa deydi, g'iybat qilingan odamni gunohini olib buni yelkasiga osiladi. Mana shu haqiqatni esdan chiqarmaslik kerak. G'iybat boshqa bir mu'min musulmonga nisbatan jinoyat ekan, jinoyatni jazosi bor ekan, bu dunyoda tortmay ketgan bo'lsa, oxiratda ham qutula olmas ekan. Yo g'iybatchini savobi g'iybat qilinganga olib berilar ekan, agar uni savobi bo'lmasa g'iybat qilingan shaxsni gunohini olib g'iybatchini yelkasiga yuklanar ekan.